Qariyalar uyu haqidagi bir xabarni o'qiyapman. Yangiliklardan. Va aynan shu jumaga tayyorlashimda mana shu ma'lumotlarga ko'zim tushdi. Aslida musulmonlarda, islomda, islom gullab yashnagan mahallarda qariyalar uyi bo'lganmi, yo'qmi degan savol izladim men. Javob izladim shu savolga. Keyin shu javoblar kelib chiqdi. İslam gullagan davrlarda birodarlar. Qariyalar uyi bo'lgan ekan. Faqat odamlarniki emas, hayvonlarniki bo'lgan ekan. Bularni al-marajul hashish derkan. Al-marajul hashish derkan, o'zi turkiy tillarga hashakgoh degan ekan. Qarib qolgan hayvonlarni, qarib qolgan, kuchdan qolgan, ishdan qolgan, ko'zi o'tmay qolgan hayvonlarni oda egalari qiynalmasin deb İslam mamlakatlarida al-marajul hashish deb devor bilan o'ralgan o'tloq bo'lar ekan. Haligi qarib qolgan hayvonlarni egalari kelib davlatga topshirar ekan. Ular o'sha hayvonlarni haligi al-marajul hashishga qo'yib yuborar ekan. Atrof devor bilan o'ralgan ichkari o'tloq. Shu yerda yashaydi, shu yerda o'lsa o'ligini ko'mishar ekan yoki yirtqich hayvonlarga yem bo'lsin deb qishlarda tog'larga go'shtlarini olib chiqarib tashishar ekan. Musulmonlarda ana shu tartib yo'lga qo'yilgan ekan. Lekin insonlarning qariyalar uyasi bo'lmagan ekan. Qariyalar uyi bo'lmagan aslida. Qariyalar uyi bo'lishi bizga isnod aslida. Bo'lgan ekan qariyalar uyi hayvonlarning qarilarining uyi bo'lgan ekan. Men sizlarga bu narsani aytgan edim. Payg'ambar alayhisolamning haligi duldul degan hajirlari Payg'ambarimizdan keyin İmam Ali mingan ekan, İmam Hasan mingan ekan, İmam Husayn mingan ekanlar, keyin Muhammad ibn Hanafiya ham mingan ekan o'sha duldul degan hajirni. Oxiri qarib bechora hayvonni ko'zi ko'rmay qolgan ekan. Qochib ketgan ekan chakalakzorlarga, qiynalib yurar ekan, devorga tushib, ariqqa yiqilib, ansoriylardan birlari otib olgan ekan qiynalmasin deb. Mana shu narsalar keyinchalik musulmon jamiyatlarida hayvonlarni qarilariga al-marajul hashish hashakgoh degan joylarni ochilishiga sabab bo'lgan ekan. Ana islomdagi madaniyatni eshitib subhanalloh deysiz bunaqa xabarni eshitib. Bizda inson tugul hatto hayvonlarning qarisiga ham qarib ishdan qolganiga ham zulm qilinmagan, balki ularga yordam berilgan ekan.